Assalomu alaykum, qadri baland qadrdonlarim. Xayr baraka Optim bozor kanalimiz obunachilar soni 15 mingtaga yetgani bilan barchangizni tabriklab qolaman. Agarda siz ushbu kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying hamda qo'yib borilayotgan videolarni birinchilardan bo'lib ko'rib boring. Kanalimizga har kuni 12 ta, 13 ta, 15 tagacha video joylanadi, e'lonlar qo'yiladi. Marhamat, siz kanalimizga obuna bo'lib, ushbu videoda qo'yib borilayotgan mol qo'ylarimizdan olib foydalanishingiz mumkin. Instagram kanalimizga yaxshi tushunmayman deganlar uchun Telegram kanalimiz ham har doim ishlab turadi. Telegram kanalimizga mana shunday kirib, qo'shilish tugmasini bosib, obuna bo'lib qo'yishingiz mumkin. Hamda birinchilardan bo'lib qo'yib borilayotgan videolarni tomosha qilishingiz mumkin. Kanalda e'lon bermoqchi bo'lganlar ushbu raqamlarga qo'ng'iroq qilib yoki mana shu adminlarga murojaat qilib e'lonlaringizni bemalol joylashtirishingiz mumkin. Kanalda e'lon berish mutlaqo bepul, sotilgandan keyin ko'ngildan chiqarib rozi qilsangiz bo'ladi. Barchaga xayrli, manfaatli bo'lsin.